qo'l va oyoq barmoqlari ajraladi va ular orasidagi pardalar yo'qoladi. Ko'zlar yon tomondan boshning old tomoniga, ular bo'lish kerak bo'lgan joyga ko'chib o'tadi. Suyaklar ham o'sishda davom etadi va endi bo'g'inlarni farqiga borish mumkin bo'ladi. Agar siz kichkintoyingizning kichik barmoqchalariga tega olsangiz edi, endigina shakllana boshlagan mayda tirnoqchalarni his qilardingiz. Bu haftada homila va bachadon o'rtasida qon aylanishi boshlanadi va yo'ldosh harakatlana boshlaydi. Asosiy ichki organlar to'liq shakllanganligi sababli tug'ma nuqsonlar xavfi endi avvalgidan ancha past bo'ladi. Bolaning jigari va talog'i allaqachon qon hujayralarini ishlab chiqarmoqda va uning oshqozon osti bezi ovqat hazm qilish fermentlarini ishlab chiqarishni boshlaydi. Kichkintoyingiz endi egilishi, orqaga tortinishi, oyog'ini silkitishi va hatto yuzini burishtira olishi mumkin. Uning buyragi endi siydik ishlab chiqara oladi, chunki u yo'ldoshdagi suyuqlikni ichadi. Bola endi mushtlarini siqib ochishi, shuningdek emish harakatlarini amalga oshirishi mumkin. Oshqozon, jigar, oshqozon osti bezi va ichaklarni o'z ichiga olgan ovqat hazm qilish tizimining shakllanishi tugallanadi. Hatto o'pka ham endi nafas olishga harakat qiladi. Hozircha faqat yo'ldoshdagi suyuqlik bilan, lekin bola kislorddan faqat tug'ilgandagina nafas oladi.